Endi katta uylarni oynasini artish umuman muammo bo'lmaydi. Универсальный salfetka nima vazifalarni bajaradi? Hammani savoli shunaqa edi. Mana, qizlar, qaranglar. Hozir универсальный yordamida mana bu anchadan beri artilmayotgan joylar. Bu yog'i bahor, уборка qiladigan sezon. Mana ko'pchilik shunaqa joylarni artishga qiynaladi. Mana. Romlarini artib, eshiklarni, derazalarni, romlarini, MDF eshiklarni bemalol artib olsanglar bo'ladi. Archni набор imizdagi oyna salfetka ko'pchilik so'rayotgandi, bu qanaqa, oldingidagi o'xshab yaxshi artadimi deb. Hozir sizlar bilan birga artib ko'rsatib beraman. Bu универсальный, qizlar. 8-martga kim nima sovg'a olmoqchi bo'lsa, mana oynani qaranglar mana. Buni atidan loy qildim. Chunki ko'rinmayapti-da, oynamni kiri ko'rinmayapti. Atidan loy qilib, mana endi artib beraman sizlarga. Loy tomoni bilan artamiz, ko'ringlar mana. Mana kiri, loyi shuni orasida qoladi. Mana.